Istanbulga trenddagi buqani oldiga keldik. Mana. Istanbul. Istanbul, mana Istanbul. Mana shu trenddagi buqa, mana shu. Mana shu trenddagi buqani oldiga hozir rasmga tushamiz. Ma. Ben böyle Türkiye'de var da. Gel çekelim. Çok pardon. Evet, en sevdiğim yerden. Devlet. Mana shu trenddagi buqa, mana shu Istanbuldagi. Alhamdulillah. Allohga ming shukr. Shukrlarni berganiga shukr. Shuning uchun ko'ngil toza qilish kerak. Mayli, endi sal ilmimiz kam. Bir xillar mana gap qiladi-yu. Ilmimiz kam bo'lgan bilan yuragimiz toza, ko'nglimiz toza. Birovga g'arazlik qilmaymiz. Birovga hasad qilmaymiz, havas qilamiz. Bir tengdoshlarni ko'rsak, bir ish qilsa, Alloh shukrlarga shularni qatoriga bizani ham yetkaz deymiz. Allohga ming shukr, shunday kunlarni berganiga shukr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringizni Alloh taolo baytiga chaqirsin.